Bo'pti bular? 57 ga 50 ya? 5 millionga 5 million 700 ming bo'pti. Assalomu alaykum. Chorvaga baraka. Chorvaga ishqibozlar. Nosir. Nechi pul bo'ladi? Ketaman. O'zbekchalab. Voy, nechi pul bo'ldi? Sekin, sekin, sekin. Barakalardan boshladik mana, bismillah deb. Qo'llab-quvvatlab turasizlar. Sho'romol bozoriga kelganmiz. A. Haftani kuniga chorshanba. Bugungi число miz 18 fevral. Hammani chorvasiga Alloh baraka bersin. Kelayotgan ro'za Ramazonlarimiz bizni qutli, hammani nimaiki o'ylagan niyatlarimizga Allohning o'zi yetkazsin. Nechi pul bo'ldi, ey Nodir? 19. Hay jonivor. Beşer. 5,5. 5,5 million bo'libdi. Zo'r ekan jonivor. Mana tarozga kelyapmiz. Mana shu Jizzax so'siga ketyapti. O boy. Jizzax so'siga. Zo'rini qiling. Ana Xo'jaganga, ana Xo'jaganga. 757 kilo. 257. Mashinam raqamidan bo'libdi. Ana ana Xo'jaga. Jizzaxga deng. Voy, chiqaman. Zo'r ekan jonivor. Nechi puldan baraka bo'libdi? 63 mingdan qani Xo'jaga ketdi 757 kilo. Ahroz beradi, ahroz. Kilo beryaptilar. 2 yil vaqtingizmi? 2 yil. 2 yil vaqt. Qo'l ko'zingiz dard ko'rmasin. Zo'r boqibsiz. Dumba boylayapti, dumba. Mashalloh. Dumba boylayapti, chani. Qurbonlik, qurbonlik qiladi. Qurbonligi sal vaqtli. Ro'zaga boqqanlar-da, ro'zaga. Zo'r vaqtdilar. Qo'l ko'zingiz dard ko'rmasin. Ama nima bo'lsa o'zi bor. Telefonda qanaqa ko'rinyapti bilmadim. Bu qalay ekan? Po'rtillab ketdi. 3 kilo chiqdi. 450 kiloda. 450 kilo. So'rayapsiz. 65 so'rayapman. Kami bor deng. Bozor nechi pul qildi? Bozor nechi pul qildi? 62. Bugungi bozor qanaqa? Sizlar beradilar. Dimlangan qanaqadir. Savdo yo'q. Lekin jonivorlarning zo'rlari tushibdi lekin. Aka nomer qo'yamizmi? Allohga tavakkal yo'q, sotilib ketadi, sotilib ketadi. Ketib qoladi. Mabodo shunaqa semiz buqalarni firdagi paketlab berishga qanaqa xizmat? Bormi yo'qmi? Bor, bor. Bor. a? Mollar ko'p. Kirishadi, tanlashadi. Ha, o'zingizda bor. O'zimda bor. So'yib berishadi, o'sha chop maydalab beramiz. Maslahat bor ekan, mabodo xo'jalikka yoki firmaga yoki fermalaringlarga o'zinglar qimmat qilib qanaqa yer sotmoqchi bo'lsanglar. Hafta bo'lyapti, hafta chiqmayapti. Gap chiqmadi. Qani sizlar nima ertaga tortasizlarmi? Valla olib kiraversangizchi. Qani olib kiring. Bo'ladi, bo'lmasa aka. Hammasi nazorat ostida. Qanaqadan keldi? Jumadan keldi. Ozod, ko'chga yolsin. Tarozi pulni kelisholmay. Boylab turing, boylab turing. Qo'zg'olda 78 mingdan O'taga topib qol. 62,5. Past. Yolg'izlikka chiqing. Haydi. 20 ming pul bergisi kelyapti orozgachalar. Uchta qo'y qo'y. Odamni shunchalik pastda jonim. 570. Sizga anonim tashlab olib Instagram videodagi. Qismida 38 keladi. 38. 38. Telegramdan tashlab oldim. Uchta chat qilagan. Buni xayr bor yo'q. Nechi pul bo'ldi, Husan? Ko'rdingmi, yetmaganiga sigir tortib ketdi. Nechi pul bo'libdi, hoji aka? Nima bo'ldi, 20 ming pul bergisi kelmadi. Nechi puldan bo'ldi tarozga? 38 mingdan.